Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Biz mana Zangiota tumaniga keldik. Zangiota tumanida yangi bir Allohning bayti qurilayotgan ekan. Xolislar xizmatida mana Tohir akam boshchiligida okamiz hammaligi mana xudo xolisa kimni qalbida mana oxirat kuniga nomay amalni chiroyli qilaman desa xudo xolisa qiyomatgacha borib turadigan. To masjid buzilgungacha borib turadigan savoblardan bevaqtra qolib ketmayman desanglar, masjid qurilishiga qo'linglardan kelgancha hissalaringizni qo'shinglar. Ve Tohir akamga mana o'zi tushuntirib o'tadilar, okam. Assalomu alaykum. Keldik demi? Xabar oldik deydi. Ikkinchi marta yana hali ko'p kelasiz, xudo xolasa. Sizlarga rahmat. Mana birinchi boshlash niyatida bo'lganimizda yoritib o'tishdi bular. Boshqa ustozlarni kanallarda chiqdi. Mana ustozimiz Abror Muxtor Ali, o'rtog'imiz Sardor aka boshqa kanallarda. Mana endi qurilishlar boshlandi, jarayonlar ketyapti. Maqsad akam, prorabimiz, mana Eshon Guzar masjidini qurganlar bular. Yaqinda bitta ishga tushdi. Mana juda ham chiroyli bo'ldi. Abduhakim akam, birodarimiz shu Boburjon, shetda hammamiz baholi qudrat boshqosh bo'lib xabar olib turibmiz. Bu endi sadaqa-i joriya ekan. Buni hatto o'lim ham ayirmas ekan. Azroil kelib jonini olib ketsa ham qabrda ham tom turadigan narsa shu masjid, maktab. Ha inshaalloh kasalxona, quduq qazsa, ko'prik qursa, yo'l qursa, xalqqa ko'pchiligiga manfaat yetadigan narsa sadaqa joriya deyiladi. Shu yerni shoshilib qolish kerak. Nech kun kimning umri bor, umri uzoq bo'lsa, hammaning rizqi butun balan bo'lsin-ku. Shu shoshilish kerak ekan savobga. Inshaalloh shu berilgan dunyoning haqqini shu dunyoda ado qilish kerak ekan. Shunga chorlaymiz, o'zi hammasi yetyapti. Alhamdulillah shikoyat yo'q. Allohning o'zi quriyapti, bitiryapti. Bizda nimadir ora chora qiso qo'yamiz, ulgiryapmiz, qilmasa o'zi qilib qo'yibdi Allohni ham bo'lsa. O'shanga mana shu qurilish jarayonlari bugun birinchi beton quyilishi xursandchilik, mana katlavan, Alloh rozi bo'lsa hammadan o'z hissasini kuchi bilan, mablag'i bilan, mehnati bilan, ilmi bilan qo'shyapti. Shunga mana xudo xolasi boshladik, duo qilib turasizlar, sizlarning duoinglar bilan shu darajaga keldik, yana duoinglar bilan inshaalloh bitadi masjidimiz, xudo xolasa. Maqsad aka bir nima deydi endi o'zi aka, shu qurilish bo'yicha qanaqa bo'ladi? Xudo xolasa mana xudo xolasi shu Allohning baytlarini qurishni boshladi, xudo xolasa to qiyomatgacha xudo xolasa turib shu yerda mo'min musulmonlarimiz shu yerda ibodat qilishini Alloh nasib ro'zi aylasin. Hammalarimiz yani iymonda islomda bardavom qilsin, xudo xolasa shu yerga hissasini qo'shadiganlar bo'lsa kelinglar qo'shinglar, xudo xolasa sadaqa-i joriya bo'ladi, xudo xolasa hammamiz yani amallarimiz ham Allohning o'zi to'g'ri qilsin, xudo xolasa tanimizga sog'olsin, uzoq bo'lib, xudo xolasa falakat ofatlardan xoli bo'lgan holda shu yerlarni bitirib olishlikni Allohim o'zi nasib ro'zi aylasin. Hammalarga rahmat, deganlik uchun rahmat, hammamizga kuch quvvat bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana xudo xolasa Tohir akam boshligida, Shokir akam, mana akalarimiz, quruvchilarimiz hammasini boshligida mana Allohning bir baytini qurishi shuni boshqosh bo'lib turibmiz qo'ldan kelgancha. Hammanglar shunga hissa qo'shishga chorlab qolamiz. Albatta mana akalarimiz aytganidek qiyomatgacha Alloh rozi bo'lsin. O'sha savoblardan ajridan biz ham ozgina bo'lsa ham inobatga olib shu qo'shishimiz uchun keldik. Alloh rozi bo'lsin shu chaqirganingizga xizmatda. Shu inshaalloh hammanglar kelinglar, hashirga chaqirib qolamiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Sog' bo'linglar, rahmat. Fursatdan foydalanib ko'pchilik endi bu videoni endi ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Shunga qanaqa bu qaysi mahallada qurilyapti? O'shani bir o'zingiz mahallani va necha kishilik qurilyapti? Necha etajdan iborat bo'ladi? O'shani bir yana yaqindan bir tushuntirib. Xudo xolasa taxminan 1000 kishilik reja inshaalloh. 2 qavat bo'ladi. Podval qismida bir 500 ta mana padushkalar qo'yilyapti. Tepa qavatda ham 500 o'rin bo'ladi, zamonaviy 8 qirrali. Endi buni zebini insonlar bilan qilamiz, ziynatini. Inshaalloh, Xudo xolasa masjidimizda xursandchilik. Katta bir endi ota-bobolarimiz, dodalarimiz, yetti qora kalib o'tishgan. Shularning duosini qabul bo'lgan kuni bugun. Mashalloh. Allohga hamd bo'lsin. O'zi eski masjid bo'lgan ekan. Eski masjid bo'lib, hech kim bir qarovsiz qolib ketib, Sovet Soyuzi vaqtida ham mana yangilikdan mana mustaqillikka erishganimizdan keyin bizga jami masjidga mana yaqinda ham yangi ruxsatnomalar bilan chiqib qurilishiga bizga ruxsat bergan. O'zi bir
hikmatda bu ham bir yurt boshimizning tashabbusi mana imkoniyat sekroy etasmi imkoniyat mana mana shu ko'pchilik har qayoqdan kelyapti o'zingiz qayoqdan keldi shahar nariga chekkasidan keldingiz mana hokimiyat boshqa o'zimizni mutasaddilar xabar olib turibdi kecha bir o'zimni shaxsiy ishim bilan borsam nima bo'ldi bitib qoldimi qiziqishyapti so'rashyapti nima yordam deyishyapti shu tinch emin erkin ibodat qilyapmiz masjidlar quryapmiz bundan ortiq nima bo'lishi kerak shukr bu karomatlarni aytingda mana boshlashdan oldin qanaqa edi qo'rqib chechib turuvdi Allohga o'zi yetkazyapti kecha mana kiyim kechaklagacha Alloh rozi bo'lsa mana o'zligiga kelishib mana hamma o'z qonun qoidasiga rioya qilgan holatda mana laboratoriyalar kelib tekshiryapti mana bir semonni gruntni o'rganishdi biologlarmi qanaqa deb tashkilotlar hammani birlashtirib qo'ydi keyin yana eng asosiysi mahallamizda ahilchilik yana ham yaxshilandi bir aka-uka bo'lib bir birimizni eslayapmiz yoshlikni eslayapmiz hamma yerda jam bir bahona bor mana bahona bo'lganda ham bir arzigulik shu aka-uka bo'lib yuribmiz mana alhamdulillah Alloh razı bo'lsin shu xudo xolasa siz chetda turib yo uzoq shaharda bo'lsanglar misol uchun videoni ko'rsanglar karta raqamlarini va Tohir akam nomerlarini qoldiramiz inshaalloh Tohir akam boshchiligida Prorab akamiz hammaligimiz qo'limizdan u bu yerda pul so'rab yo sadaqa so'rayotganimiz yo'q qalbingizda qanaqadir bir ehsoningiz bo'lsa qanaqadir bir savobga erishmoqchi bo'lsanglar hissangizni qo'shdingiz xohlasangiz kelib shu yerga misol uchun bitta g'ish qo'yib bo'lsa ham hashar yo'li bilan bo'lsa ham savobga sherik bo'lib qolsanglar xursand bo'lardik Alloh rozi bo'lsa xudo xohlasa videoni joylaganimizdan keyin kommentariyalarda fikringizni kutib qolamiz va kelmoqchi bo'lsanglar adresini ham yozib qo'yamiz Alloh xohlasa sog' bo'linglar Alloh rozi bo'lsin rahmat azizlar aziz kuzatuvchilar mahallaga chiroyli bir masjid qurilayotgan ekan kim xolis xizmat qilaman to qiyomatgacha savobi bor tursin desa noma'lum amali yozilib tursin desa mana shu yerga masjid qurilishiga qo'linglardan kelgancha yordam qilsanglar xudo xohlasa yaxshi bo'ladi hammasi qiyomatgacha borib turib savobli ishlar ham bo'ladi vaalaykum assalom assalomu alaykum mana masjid qurilishini instagram qo'shsanglar ish avjida qizg'in ketyapti bitta qabriston ham bor u yerda mana xudo xohlasa hozir assalomu alaykum mana Tohir akam boshchiligida Bobur akam mirzo boshchiligida xudo xohlasa mana xursandchilik qurilishlar boshlandi hozir birgalikda ko'rsatib o'tamiz yordami bilan qurilyapti xudo xohlasa kimdir qo'lidan kelguncha yordamilarni ayamasanglar mana bu yerda o'zi qabriston yog'i oldin bir eski bir masjid bo'lgan buni buzilib qaytadan qurilyapti xudo xohlasa kim qancha hissasi bo'lsa qo'shsa xursand bo'lib qolardi to qiyomatgacha savob etib turadiganlardan mana shu bo'ladi mana masjid